Alaykum, ustakalar. Xudo xohlasa, bu yoqda yangilikni kattasi bor. Xudo xohlasa, bu yoqda 50 lik universal Lego опалубка, listlarni qalinligi 2,5 metr, 2,5 millimetrdan, общий metraji 18 metr. Komplektda to'rt juft 2 metrligi, to'rt juft 1,5, to'rt juft 1 metrlik va ikkita burchagi bor. 66 dona 40 lik o'q beriladi bularni ichida. Buni universallik tarafi, 40ga 40 kolonna, 30ga 30 kolonna quysangiz ham bo'laveradi. Bu yerda 40ga 30ga moslab ketilgan o'sha kolonnaga, mana bunaqangi kolonna quysangiz ham bo'laveradi. Listlarni qalinligi o'sha 2,5 millimetrdan, orqasiga, oldiga o'zini o'sha 2,5 millimetr qalinlikdagi угольник larni qo'yib ketganmiz. Kimga shunaqangi опалубка larimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, cheklanmagan miqdorda bor.